أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى حمد صلاة پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا صلوات ودرودلار بولسن. سلر بلن بز آخرت حولسه ikkita bo'lib, birinchisi bu jahannam. Alloh subhanahu taolo o'ziga qarshi chiqqan, o'zini buyrug'iga bo'yin egmagan kimsalarga tayinlab qo'ygan do'zax birinchi hovli, hamda navbatdagi bugun sizlar bilan o'rganadigan ikkinchi karomat hovlisi bu jannat haqida sizlar bilan suhbatlashamiz. Jannat Alloh subhanahu va taolo o'ziga itoat qilgan, o'zini buyruqlariga bo'ysungan va Allohni buyruqlarini bajargan kimsalar uchun tayyorlab qo'ygan Alloh subhanahu va taoloni katta bog'i hisoblanadi. Jannat bu arabcha so'z bo'lib, tarjimasi daraxtlari juda ham ko'p, nihoyatda salqin bo'lgan bog'ni otini arab tilida jannat deyiladi. Jannat deb atalishining sababi, arab tilida jannat, jinna hamda junna degan so'zlar bor. Hammasini ma'nosi bitta bo'lib turib, to'sib turadi degan ma'noni bildiradi. To'sib turadi, bekitib turadi, ko'rsatmaydi degan ma'nolarni anglatadi. Birinchisi, jinnani oladigan bo'lsak, jinna ajinna deb qo'yadi. Onani qornidagi rivojlanayotgan balani otini ajinna, jinna deb ataladi. Bu jinna degani, bizlar ko'proq uni embrion deymiz. Onani qornida yashirinib bizlarga ko'rinmayotganligi uchun jinna deyiladi. Endi jin degan so'zni eshitgansizlar. Jin degan so'z bizlar bilan birga yashaydigan bir olamdagi mahluqotlar bo'lib turib, bizlarga ko'rinmaydigan mahluqotlar ular. Ko'rinmaganligi uchun, bizlardan to'silganligi uchun uni jin deb ataladi. Jin ya'ni bizdan to'silgan degan ma'noda. Junna degani esa qalqonni aytadi. Arab tilida qalqonni junna deyiladi. Ya'ni to'siq qoladigan narsani. Jannatdan to'siq degan ma'noni bildirgan bo'lib turib, nimadan to'silgan bo'lsa, unga daraxtni soyalari bilan to'silganki, bitta daraxtni soyasini uchqur ot 100 yilda yurib bosib o'tamasga bir daraxtni. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bu daraxtlarni har turligini aytib o'tgan. Xurmozor bog'lar bor, uzumzor bog'lar bor, anor bog'lari bor u yoqda, xurmolari bor. Kim Ibrohim alayhissalom aytvordiki, ey Muhammad, bori ummatlaringga aytib qo'ying sallallohu alayhi vasallam, subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illalloh va allohu akbar bu jannat daraxtlarini hisoblanadi. Kim subhanallohni bitta, alhamdulillah desa yana bitta daraxt o'tkazib ketaveriladi. Kim jannatdagi shu o'zini daraxtini ko'paytirishni xohlaydigan bo'lsa, mana shu kalimani ko'proq aytib yursin. Mana shu kalimani ko'proq aytib yurish kerak bo'ladi. Demak, jannat degani juda ham soyasi keng ketgan, uzun cho'zilgan bog' degan ma'nolarni anglatar ekan. Alloh subhanahu va taolo buni faqatgina o'zidan taqvo qilib, o'ziga ibodat qilgan bandalar uchun tayyorlab qo'ygan. Alloh subhanahu va taoloning ushbu so'ziga quloq solinglar.
Allah Ta'ala hadis kudüsüde aytadı ki, أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Men dedi salih bendelerimge şunları nerselen tayyirlap koydum ki hali göz görmegen, kulak eşitmegen bir adamını hali kalbige kilmegen, hatırasıdan ötmegen nerselerini men tayyirlap koygandan. Dedi de Peygamber aleyhisselam ikra'un şeytum, eğer haklasanızlar bana bu ayetini okunlar. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا اُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ اَعْيُنٍ Hele nefs özü üçün tayyirlap koygan köz kuvançlardan nimeler buluş bilmeydi. Mesela hemimiz ibadet kılıyıp buzu, lakin cennette bizler üçün her nimelerini tayyirlap koygan, hanaka cennetler var, nimeler var uyurdu. Fakat yine ismini işleyip mi? Bu köz kurmagan hala ona kacaylanır. Hayatta kurganamaz. Bir adamla hayalgan kegenemez. Kulak unaqa gaplarını işitemez cennette bo'layotgan gaplarını. Mana shunday narsalarni Alloh subhanahu va taolo tayyorlab qo'ygan. Bu dunyodagi eng katta ne'matlar ham, eng katta rohat va farog'atlar ham u jannatni oldida bir haqiqiy narsa bo'lib qoladi. Jannatni oldida bir ko'zga ko'rinmas bir past narsa bo'lib qoladi. Dunyodagi eng go'zal, eng lazzatni olayiqda cennetteki bir kime cayını alabıgan olsa hiç nesemez. Bir çaka pul bu falan. Bir bunu misal kildirişlik okşamaydı özün ve. Bazarda bir yenge bir nerede satıl yattı bir kim deyip mesela. Şimdi bir kim o burunlu zamanda çirip yer oyakkanınızda bunda bir materyal çıkardı. Şunu ikkalasını bazarga alıp çıktırıp bana şunu bahalı teng değil bilersin ikkalasını. Cennet bilen dünyadaki en lezzetini çalıştıracağın bulsa adam uyalıp giderken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı. İmam Bukhari'deki hadis Sahel ibn-i Sa'di radıyallahu anhü'den rivayet kılınadı. Peygamber aleyhisselam aytadı. Mevzu'i savti til cenneti hayrun mine dünya ve fiha. Cennetteki bir kamçını caya. Bitti kamçı. Şimdi buladı kamçı. Şu kamçını cennete koyup koysanız, şu cennete şu cayını özü, dünya ve dünyadan hemen azadını yakşıraktır dedi. Cennete kine cayını özü, dünya ve ondaki nerselerden yakşıraktır dedi. Tasavvur kılın, ilk ahırgı birlediğin adamları, o cay mesafası bu dünyaya on bara var gelir. İlk ahırgı birlediğin kişiye verilgen, yerinin miktarı dünyaya on baravarca verilir. En ahir dozaktan emekler çıkardı. Hele ötemiz onu. Hele şu üçüncü verilir. Allah subhanahu wa ta'ala yana kaytalanmış. Özlüge iman kildirgen. Yakşı amel kılıp Allah'a itaat kılgan bendeler için tayyirlap koygan bu havludur. Kim cennetke kirgen bosa, dozaktan alıslaştırışken bosa, uzaklaştırılgan bosa, bu hakikaten nacat taptı. Bu katta yutuk. Bu en katta alkışka sazavar buladığın iş. Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de فَمَنْ زُحْزِهَ عَنِ النَّارِ وَاُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاسْ Kim dozaktan uzaklaştırılıp cennette kirtilgen bulsa mana şu hakiki yutuk deydi. Mana şu erişilgen en âli makam mana şu deyip Allah'ın Subhanahu ve Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de merhamet kalıp ihtiyat. Sular bilan biz qiyomatdagi holatlarni o'rgandik. Mu'minlarni sirot ko'pridan o'tgan joyga to'xtab qoldik-da bizlar. Bundan keyin kofirlar tarafga o'tib ketdik. Kofirlarni jahannamga kirishligi haqida va gunohkor musulmonlarni, mu'minlarni do'zaxga qulaganligi haqida sizlar bilan gaplashib chiqdik. Mu'minlar sirot ko'pridan o'tishdi. O'tgandan keyin endi ular cennet bilen dozahının ortasında kantara dediğin cay geledi. Kantara bana şu cayda müminler tohtatırlar, tohtanlar deydi. Müminler birbirlerinin üstünden hakları bola turup durup cennete girişliği mümkün olmaz. Mesela bir bradarınızın kümrünü hırah koygansız. Ya kümrünüzü bir bradarınızın bir nesasını ap koygansız. Mana shunga o'xshagan ya urushgansiz, ya so'kishgansiz, ya xullas shunga o'xshagan gaplar bo'lib turib, jannatga kirib ketilmaydi. To'xtatiladi bayoq joyda. To'xtatilib, kimni, kimda qandaydir olish kerak haqqi bo'ladigan bo'lsa,
haqlar olib beriladi. Biron bir mo'minda ikkinchi mo'min birodarda haq qolmaydi. Sirot ko'prigidan oldin kofirlar bilan bo'ladigan haqlar olib berilgan edi. Ko'prikdan o'tishlikka, sirotdan o'tishlikka yaroqli amal qilmagandagi pastga qulab tushdi ular. Endi o'tib bo'lgandan keyin mo'minlarning ustidagi haqlari bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo bir-biriga olib beriladi. Abdan bular bir-biriga haqlarni olib berilib turib, top toza pokiza bo'lgandan keyin birini ikkinchisida g'illi g'ashti yo'q, hasad yo'q bo'lgandan keyin ularga jannatga kirishga izn beriladi. Ular jannatni oldiga olib kelishadi. Jannatni oldiga olib kelgandan keyin jannat eshiklari hamon yopilib turardi bular kelgan paytda. Jannatni eshiklarini ochishlikda bir-birini qanday kim ochadi deb turib, odam alayhissalom oldiga keladigan odam alayhissalomga siz o'rtaga tushsangizchi jannat eshiklarini ochishlik uchun deydi. Payg'ambar alayhissalom aytadiki: "Yasmi Alloh tabaraka va ta'ala fa yaqumul mu'minun hatta tazallafa lahumul janna." Alloh azza va jalla, Alloh tabaraka va ta'ala qiyomat kunida odamlarni to'playdi, mo'minlar turadi, hattoki jannatga yaqinlashadi. Yaqin qolgan paytda odam alayhissalom oldiga kelib turib, "Ey otamiz, jannatni ochib berishlikni uchun so'rab bersangizchi" deydi. Odam alayhissalom aytadiki, "Axir sizlarni jannatdan chiqishingizga sabab bo'lgan otangizlarning gunohi emasmi?" dedi. "Men yema degan daraxtni yeb qo'ygan edim" dedi. "Men bu ishni qo'limdan kelmaydi. Balam Ibrohimga boringlar, shu Allohning xalili" dedi. Ibrohim alayhissalom oldiga kelishadi. Ibrohim alayhissalom Musa alayhissalom oldiga boringlar, shu Alloh bilan gaplashgani" dedi. Musa alayhissalom İsa alayhissalomga, İsa alayhissalom aytadiki, "Bu ish meni qo'limdan kelmaydi." Payg'ambar alayhissalom oldiga kelishadi. Payg'ambar alayhissalom, "Ha, jannat eshiklarini birinchi eshigini qoqib beradigan men bo'laman" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam keladi-dagi jannat eshiklarini ochib berishlikni Allohdan so'raydi. "Ana avvalu man yaqra", birinchi bo'lib turib jannatning eshigini men taqillataman dedi. Farishtalar aytadiki, "Man anta" dedi. "Sen kimsandir" degan paytda, "Muhammadman" dedi. Farishtalar aytadiki, "Ha, faqatgina sen uchun ochlik uchun buyurdik" dedi. "Sendan boshqa hech kimga ochmaymiz, faqat sen uchun buyurganmiz" eshikni dedi. Payg'ambar alayhissalom aytdiki, "Nahnul akhirun yawmal qiyamati va avvaluna yawmal qiyamati." Biz oxirgi ummatlar qiyomat kunida eng birinchi kiradigan ummat bo'lamiz. Zamon ketyapti, biz oxirgi zamon ummatlarimiz. Bizdan keyin payg'ambar chiqmaydi. Qanchadan qancha odamlar o'tib ketdi. Hisob kitobda ham birinchi hisob kitob qilinadigan ummat biz bo'lamiz. Muhammad alayhissalom ummatlari hamda jannatga ham birinchi kiradigan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ummatlari bo'ladi. Birinchi payg'ambar alayhissalom kiradi, ummatning ichida birinchi bo'lib kim kiradi? Payg'ambarimizning keyin ummatlarning ichida Abu Bakr radhiyallohu anhu birinchi bo'lib turib jannatdan kiradi. Payg'ambar alayhissalom aytadiki, "Jabroil menga keldi, jannatni ko'rsatdi, jannatdagi kiradigan ummatlarni ko'rsatdi" dedi. Shunda Abu Bakr, "Ya Rasululloh, meni ham siz bilan birga ko'rgim kelyapti" degan paytda, "Ammo siz" dedi Abu Bakr, "jannatga ummatlarim ichida eng birinchi kiradigani bo'lasiz" deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdi. Keyin ular uchun jannatga kirishlik izni beriladi va ular jannat tomon yo'l oladilar. Bu haqiqatda katta baxt bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo jannatga yaqinlashtirib, do'zaxdan uzoqlashtirgan bo'lsa, eng katta baxt. Eng yaxshi baxt nimaligini bilasizlarmi? Eng haqiqiy baxt, eng haqiqiy omad jannatga ketayotgan jannatiy kishilarning ichidagi safda borishlar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Zumar surasida aytadiki, وسيق الذين تقوا ربهم الى الجنه زمرا. Allohdan robbilaridan qo'rqgan kishilar jannat tomon saf bo'lib olib boriladi deydi. Tasavvur qiling, sirot ko'prigidan o'tdingiz. Sirot ko'prigidan o'tib bu katta najot edi. O'tgandan keyin qantarada to'xtatib, to'xtagandan keyin izn berildi. Jannatiylar endi jannatga olib kirsin degan paytda siz jannatiy odamlarning ichida ketyapsiz. Yoningizda ahli jannatlar, solihlar bilan birga
cennet tamam kadam baskı etiyorsunuz. Cennetlerin işleri görüntürüp, cennetin hidleri uzaktan gittiriyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etti ki, cennetin hidi dedi, 500 yıllık mesafadan gittiriyordu. Cennetin hidi burnunuzda burkatı burkan peyitti. Ve cennet tamam sizin hürmet bilen haydab gittiyken peyitti. Kafirlerini urup, kısıp, huddu, mallarını haydayenden haydab abargan bulsa, müminlerini saf saf bulup hürmet bilen cennetke alıp gittiyken halatı bir köz aldığınızı kildirirler. Ana şu adamların içinde buluşlukla hareket kılınlar. Ana şu adamların içinde buladığın emellerini kılışlıkla hareket kılınlar. Bu cennet sizin yatakhanınızda yatayıp ümit kılıp yakın olsa bir oyununuzu kepkakan payıda şunu belki degenle belirler degen cayamaz. Bu için emel kılış gerek. Allah Ta'ala dedi ki kılgan emelleriniz sebeple belirlisiler için menaşı cennet deyinler. Ana şu onlarını saf saf bulup alıp kırılardı. Peygamber aleyhisselam avval kiradigan adamlarni aytdiki, jannatga kiradigan adamlarni eng avvali yuzlari to'lin oyday bo'ladi dedi. Yuzlari to'lin oydah kiradi dedi. Ular 70 ming toifa kishilar. Jannatga birinchi bo'lib kiradigan kishilar 70 ming toifa kishilar bo'ladi. Adamlar qiyomat kuni hisob kitob bo'lgan paytda ular hisob kitob qilmasdan to'g'ri jannat eshigiga oldi kelib turib olgan bo'ladi. Mana shunday odamlarni bilasizlarmi? Ko'p joyda navbatda turgansizlar. Mana chegaralarni o'tayotgan paytlarda ko'ryapsizlar navbatda turish nimaligini. Ular hisob kitob qiyomat maydoniga keldi, kelgandan keyin hamma hisob kitob qolib ketgan paytda bular hisob qilinmaydi, azobga qolmaydi, shunda jannatni eshitib turishadi ular. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bularni aytdi. Avvalu zumratun talijul jannata suratuhum ala suratul qamar laylatul badr. Jannatga kiradigan jamoalarning avvalini suratlari xuddi to'lin oyni suratiga o'xshaydi. La yubsiquna fiha yubsaquna fiha. U yerda ular tupurmaydilar. Va la yatamaxhatuna va ulardan burunlaridan axlat ham kelmaydi. Va la yataghawwatuna ular katta hojatga ham o'tirmaydi. Aniyatuhum fiha zahab. Ularni u yerda idishlari oltin bo'ladi. Va amshaquhum minaz zahab val fizza, taroqlari esa taraydigan sochlarini oltin va kumushlardan bo'ladi. Va majamiruhum aluwa va ularni majamir deb turib tutatadigan o'z daraxti bor. Ko'proq hajga borgan birodarlar bo'lsa ko'rgan bir daraxt bor. Shu daraxtni tutatadi. Satadigan tegidagi idishi bo'ladi. Buni bizlarda qora deb qo'yadi. Shashlik pishiradigan qorani ko'rganmisizlar? Qora deydimi, mangal deydimi? Shu ularning mangallari deydi. Ularning mangallarini ichidagi tutatadigan tusandiriqlari uvuddir deydi. Alloh subhanahu va taolo ularga mana shuni tayinlab qo'ygan. Va rushhul misk, ularni ustidan chiqadigan terilar esa misk. Likulli vahidin minhum zavjatani. Ularni ham biri uchun ikkita ayoli bo'ladi. Yura muhu suqihima min wara'il lahm min al-husn. Ularni ayollari dedi, har bitta ayolni har bittasi chiroyligidan baldirini ichidagi suyagi chiroyligidan ko'rinib turadi. Lahti lafa baynahum va la tabog'ul. Ularni o'rtasida biron bir bug'zi adovat ko'rolmaslik bo'lmaydi. Mana mendan o'tib ketdi, buniki zo'r bo'lib ketdi, baribir mashu mendan oldin kirib ketgani degan gap bo'lmaydi ularda. Hammasini qalbi bir xil bo'ladi. Va qulubuhum qalbu rajulin wahidin. Wahidun ularni qalblar bitta kishini qalbiga o'xshagan. Ikkita kishi bo'ladigan bo'lsa, ikki xil fikr chiqadi. Bir kishidan bir fikr chiqaveradi har doim. Ularni hammasi jannat ahllarining qalbini bitta odami qalbi kabi bir xil bo'lar ekan. Yusabbihunallohu bukratan va ashiya. Ular ertayu kech Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar aytib turaveradi. Subhanalloh degan kalimalarini juda ham ertayu kech aytib turadi. Payg'ambar alayhisalom aytdiki, "Utidu 70000 min ummati yadkhuluna al-jannata bighayri hisab, wujuhuhum kal qamari laylatil badr." Men ummatimga 70 ming kishi berildiki, ular hisobsiz jannatga kiradi, yuzlari to'lin oy kabi
parloq bo'ladi. Qulubuhum ala rajulin wahidin. Ularning qalblari bir kishining qalbiga o'xshaydi. Fastazdattu robbi azza va jalla. Alloh azza va jallani ko'paytirishni so'rab bergan edim. Fazadani ma'a kulli wahidin 70 alfan. Ko'paytirib berdi yana degan edim. Har bir 70 mingni oldiga 70 mingtadan ko'paytirib berdi deydi. Ularning hammasi birinchisi kirmaguncha oxirgisi kirmaydi. Bitta sahbuq turib 70 ming odamning yonida 70 ming odam bir deganda kirib ketadi. Bittasi oldin, ikkinchisi orqada bo'lmaydi. Hammasi bir safda bo'ladi, tag'in bir deganda kirishadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mana shu hadisni bir kun aytgan paytda uni sifatlarini ham aytib bergan edi. Ular dedi: "La yaktavun, kuydirib davolanmaydiganlar, va la yastarqun, dam solishni talab qilmaydiganlar." O'zi borib turib, o'zini oyog'i bilan o'zi dam soldirmaydigan odamlar. Bittasi olib kirib saldiradigan bo'lsa, men sab qo'yadigan bo'lsa, mustahna bundan. O'zini oyog'i bilan kelib turib, so'rab dam soldirmaydigan kishilar dedi. Joiz dam soldirishni so'rab kelsa ham bo'ladi. Lekin ana shu sifatni o'zidan daf qilgan kishilar dedi Payg'ambar alayhisalom. Vala yatatayyarun, shumlanmagan odam, ilmga ishonmagan odamlar, va ala robbihim yatavakkalun, va robbularga tavakkal qilgan kishilar. Ukasha ibn Mihson radhiyallohu anhu turdi ya Rasululloh dedi. Ud'ullaha ay yaj'alana minhum. Allohga duo qilinchi shu 70 ming toifani meni qilsin deganda anta minhum dedi. Sen shulardansan dedi. Boshqa bir rivoyatda Allohumma ij'al minhu, ey Alloh buni shulardan qilchi dedi. Yana bitta turdi ya Rasululloh meni ham shulardan qilchi degan paytda Ukasha sizdan o'zib ketdi dedi. Demak, bitta kandidat bor ekan. Jannatga kiradigan 70 ming toifani ichida bittasi Ukasha ibn Mihson bo'ldi. Shu kanditlarni ichiga yozib qo'yinglar o'zingizlarni. Harakat qilinglar. O'zingizlarni shaxsiyatingizni shu yerga qo'yinglar. Iloji boricha to'rt sifatni o'zingizlar jamlanglar. Kuydirib davolashlik bizlarni ichimizda hozir yo'q bo'lib ketgan davo turlaridan bittasi ilgari kigizni kuydirib davolashardi. Ikkinchisi dam soldirishga iloji boricha bormaslikka harakat qilinglar. Alloh subhanahu va taoloni jannatiga hisobsiz azobsiz kirishlik uchun harakat qilinglar. Uchinchisi ilmga ishonmanglar. To'rtinchisi har ishingizlarda doim Allohga tavakkal qilguvchi bo'lib yuringlar. Alloh subhanahu va taolo mana shu toifani aytganki, as-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im. Peshqadam bo'luvchilar qanday ham yaxshi. Ular amallarda ham peshqadam edi. Biron bir oyat, biron bir hadis eshitadigan bo'lsa, avval o'zi harakat qilardi. Tezroq birinchi bo'lib turishga amal qilishga harakat qilardi. Alloh taolay aytadiki, peshqadam egalari. Avvalgi kiradigan odamlar qanday ham yaxshi odamlar. Ular ikal muqarrabun, ular muqarrab bandalar hisoblanadi. Fi jannatin na'im. Na'im jannatlari uzra bo'ladi deb Alloh subhanahu va taolo ularni sifatini aytadi. Jannatga kiradigan kishilarni avvallari kambag'allar kirar ekan birinchi bob. Payg'ambar alayhisalom aytdiki, "Inna fuqara'al muhajirin yasbiquna al-aghniya yawm al-qiyamati ila al-jannati bi 40 kharifan." Kambag'al kishilar, fuqarolar, ya'ni muhojirlarning kambag'allari boylardan qiyomat kunida 40 yil oldin kiradi degan. Abdulloh ibn Amrning hadisida Abu Sa'id al-Khudri hamda Ahmad Termizi ibn Hibbonlar Ahmad Abu Sa'idning rivoyat qilgan hadisda hamda hadis Abu Hurayradan ham kelgan ekan. U kishilar aytadiki, fuqara ul muhajirin yadkhuluna jannata qabla aghniyaihim khams bi 50 sana. Muhojirlarni kambag'allari boylardan 50 yil oldin kiradi deyilgan. Bir hadisda 40 yil deyilsa, bir hadisda 40 yil deyiladi. 50 yil bilan 40 yilning o'rtasida farq bor emasmi deydigan bo'lsa, ba'zi kambag'allar ba'zi boylardan 40 yil oldin kirsa, ba'zilari 50 yil oldin kiradi. Nima uchun kambag'allar oldin kirib ketyapti? Hisob kitob ekan ularni. Hamma kambag'al emas. Alloh taolo 3ta kishiga qiyomat kuni qaramaydi. Gaplashmaydi. Poklamaydi. Shuni bittasi kambag'al. Salasatun la yukallimuhumullohu yawmal qiyamati wala yuzakihim wa lahum azabun alim. 3 kishi borki qiyomat kuni Alloh taolo qaramaydi ham,
gaplashmaydi ham, poklamaydi ham, balki unga azoblantiradigan, alamlantiradigan azob bo'ladi. Shuni bittasi kambag'al. Qanaqa kambag'al? Mutakabbir. O'zini mannancha ayiradigan, otdan tushsa ham egardan tushmaydigan kambag'al. Hamma kambag'allar kirib ketavermaydi. Shunaqa kambag'allar bo'ladiki, do'zaxqa biri yugurib kirib ketadigan kambag'allar bo'ladi. Lekin bu yerda aytayotgan o'zi kambag'al. Kambag'al bo'lsa ham Allohning haqqini tanigan, Allohga ibodat qilgan. Mana bu hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadiki: "Va urida alayya awwal thalathatin yadkhuluna al-janna." Jannatga kiradigan 3ta kishining avvallari menga ko'rsatildi. Shahidun, birinchi shahid kiradi. Va afifun mutaaffifun, judayam o'zi kambag'al, oilasi ko'p, boshqa hadisda sharhida keladigan zu'iyalin, oilasi ko'p, kambag'al, biroq kambag'al bo'lsa hech kimni so'ragan emas, dunyo mashaqqatlarini, yetishmovchilik mashaqqatlarini ko'tara bilgan, sabr qilgan, odamlardan haqlarini, o'zini mol dunyo talab qilmasdan Alloh bergan qismatga rozi bo'lgan, dunyoda mana shunda o'rta hol bo'lib turib, juda ham kambag'al bo'lib o'tib sabr qilgan odam birinchi bo'lib turib jannatga tushadi. Va abdun ahsana ibadatallohi va nasaha mawalihi. Qul Allohga bo'lgan ibodatini ham joyiga qo'ygan hamda o'zini xo'jayiniga oldidagi burch vazifasini ham chiroyli nasihat suratida ado qilgan qulni Alloh subhanahu va taolo mana shu 3ta kishini birinchi bo'lib turib jannatga tushirar ekan. Chunki ular dunyoda ne'mat ko'rmadi, dunyoda rohat ko'rmadi. Allohni yuzi uchun Alloh azza va jallani deb turib, ana shu holatga sabr qila bilganligi uchun Alloh taolo ularni qiyomat kunida boylarga qaraganda 50 hamda 40 yil oldin jannatga kirgizadi. Alloh subhanahu va taolo gunohkor odamlarni ham jannatga kirgizadimi deydigan bo'lsa, jannatga kirgizadi. Faqatgina shart Allohga shirk keltirmagan bo'lishligi. Biz yuqorida sizlar bilan o'tdikki, gunohlarga yarasha jannatga qulab tushaveradi. Jannatdan sirot ko'prini o'tayotgan paytda jannatga yetmasin, qulab tushadi. Rivoyatlar har turli kelgan. Kirib bo'lgandan keyin yo kirmasin, ular jahannamga tushib ketgan paytda mu'minlar aytadiki: "Ya Rabbimiz, ana birodarlarimiz tushib ketib qoldi" deydi. "Bizlar bilan birga haj qilishgan edi. Bizlar bilan birga namoz o'qishgan edi. Bizlar bilan birga umraga borishgan edi. Bizlar bilan birgalikda jihodda bo'lishgan edi. U birodarlar tushib ketdi" deb turib, ana shularni qattiq talab qilar ekan. "Tushib ketdi bo'yoqlar" der ekan. Dunyoda bir odam o'zini haqini qo'ymaydi-yu, talab turib, shuni berasan deb turib, tirishqan o'xshab turib, boyog'i odamlar undan ham qattiqroq turib tirishib qolar ekan. "Ya Rabbim, boyog'ilar tushib ketdi, bizlar bilan birga namoz o'qigan" deganda Alloh subhanahu va taolo izn beradi. Farishtalarga aytadiki: "Boringlar" deydi, "jannatda kimi qalbida, kimi qalbida dinor, dinor chaqir iymoni bo'ladigan bo'lsa olib chiqinglar" deydi. Ungacha bular o'tib bo'ldi, vaqt o'tdi, bular tushib ketdi ko'yyapti ichida. Bir kun o'tda tura bilasiz emas, bir kun emas, bir soat, yoki bo'lmasa bir minut o'tni ichiga kirib Ashhadu an la